Şöhrət Qodirovun bu xütbələri və onların rədd qılınucu tələblərimiz ruhatda quyudakılardan ibarət deydi. Qarayevlər ailələri vəkilləri. Şöhrət Qodirov bu xütbəni Tolkun Qarayev haqqında deyibdi. O özü nafaqat insonga, hatta ki yaratgan Robbisiga dostligi bo'lmagan, hatta yaratgan Robbisiga malomat qilib, yaratgan Robbisini ustidan kulib, yaratgan Robbisini mazah qilib, yaratgan Robbisiga tuhmat qilib, butun yer yuzini musulmonlariga kofir qilib, pravardida o'zi ham kofir va badbaxt bo'lib bo'lgan bir narsa bo'lsa, deyapti Shuhrat Qodirov. Endi Qarayevlar oilasining talabi Tolkun Qarayev qachon, qaysi internet nashrida yoki kimlarning guvohligida yaratgan Robbisi ustidan kulib, uni mazax qilgan, unga tuhmat qilgan, Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarni isbotlovchi dalillarni, faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz. Shuhrat Qodirov bo'xtoni g'arbda shu paytgacha kim unga tuz bergan bo'lsa, tuzini ichib tuzlig'iga tupurgan bir iflos narsa bo'lsa, deyapti. Qarayevlar oilasining talabi Tolkun Qarayev g'arbda qachon kimni tuzini ichib tuzlig'iga tupurgan? Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarni isbotlovchi dalillarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz. Shuhrat Qodirovning navbatdagi bo'xtoni. Masalan, mana Birlik xalq harakatini faollaridan biri bo'lgani, bu shu harakatni saytini yoritgani, keyinchalik harakatni raisi bo'lgan Abdurayim Po'lat haqida turli bo'xton, tuhmat ig'volardan iborat maqolalar yozib, keyin harakatdan ham musavvo bo'lganligi haqida va Abdurayim Po'latov tomonidan unga qora to'lqin degan unvon berilgani. Xo'p, Qarayevlar oilasi talabi Tolkun Qarayev qachon, qaysi internet nashrida Abdurahim Po'latov haqida bo'xton, tuhmat ig'volardan iborat maqolalar yozgan Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarini isbotlovchi faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz, deyilyapti. Endi bu yerda Tolkun Qora deyilgan narsaga, men Qora to'lqin deyilgan narsaga bitta narsani aytib ketay. Misol bu oddiy bitta laqab qamoqda o'tirganlar juda ham yaxshi biladi. Misol uchun men o'sha O'zbekiston ayollar qamoqxonasida eng xavfli bir radikal vahobiylar ro'yxatini birinchi qatorda turgan bo'lsam, misol menga terrorist deb laqab qo'yishgan nimalar mahkumalar va yoki terrorist yoki Tojiboy deyishardi. Misol uchun bu seni misol yuz ko'rinishing yoki bo'lmasam misol uchun mana g'ilay odam bo'lsa kassoy degan laqab bilan chaqirishardi. Misol mana hozir tishlarim to'kilib ketgan, mana bu karantin sababli davolanishga borish masalasi biroz xavotirli bo'lib turgani uchun betishi gapiryapman. Misol uchun tishi yo'q. Nima bo'lsa, uni bez zub degan laqab bilan nima qilinardi. Shuning uchun bu yerda qora to'lqin deyilgani o'sha To'lqin Qarayevdan kelib chiqqanligini qamoqda o'tirib chiqqanlar barchasi tushunib yetadi. Endi buni bunga hali yana ortiqcha urg'u berib o'tirmoqchi emasman. Undan keyin O'zbekiston xalq harakatini faollaridan biri o'laroq shu harakatni saytini yoritib, keyinchalik shu harakatni faollari haqida ham turli ig'vo, bo'xton, tuhmat gaplardan iborat maqolalar yozib, shu yerda ham tojikni lo'lisi degan unvon bilan ketgani haqida. Endi mana shu yerda men sizlarga bitta narsani aytamanki, bu qora merganni jinoiy sherigi deb men bekorga aytayotganim yo'q, chunki o'sha O'zbekiston xalq harakatini jinoiy qilmishlari haqida butun o'zbek jamoatchiligi biladi. Salay Madaminovni o'sha terrorizmga aloqadorligi, hattoki Eron singari radikal mamlakatlardan 2011 yilni o'zida 8,893,600 dollar pul olganligi O'zbekistonga qarshi faktlarini e'lon qilganmiz dalillari bilan. Va mana bu yerda aynan salaychilarni ashulasini aytyapti. Nimaga To'lqin Qarayevga bo'xton qilish paytida.
Çünkü bana bir yerde, ben hazır İbrahim Asparov'la, Malahat İşankulova bilen, şu Şuhrat Kadirov'la nemesini çalıştırıp görüşünü ettim. Bana bu yerde yine beni hem çalıştırıp görüşü, yani Selahattin Medeminov'la beyanatını, Şuhrat Kadirov'un beyanatını görüşü, bana şu Kara Mergen'le alakadar ikenliğini bana şu ispatlıydı. Hop endi Tolkun Karayev kaçan kaysi internet Tolkun Karayevlerin talabı. Tolkun Karayev kaçan kaysi internet nashrida O'zbekiston Xalq Harakati faollari haqida ig'vo, bo'xton, tuhmat gaplardan iborat maqolalar yozgan. Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarni isbotlovchi faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz, deyilyapti. Yana bu yerda bitta narsani aytib o'tib ketaman. Shuhrat Qodirov sajda qilayotgan O'zbekiston Xalq Harakatida bugun Salay madamindan boshqa itam qolmagan, chunki O'zbekiston Xalq Harakatini tuzishdan maqsad bugun Ollaqulov O'zbekiston Sotsial Demokratik Partiyasini tuzishdan maqsadi nima bo'lgan bo'lsa, mana bu Salayni O'zbekiston Xalq Harakatini 2011-yilda tuzishdan maqsadi ham xuddi shu bir xilida. Va shuning uchun bugungi kunda Salay madaminni oldida itam, ko'ppa itam yo'q. Endi Shuhrat Qodirov bo'xtoni umuman olganda uni hech kimga oqibati yo'q bir narsa ekanligi haqida men o'sha Qora to'lqinning qora qilmishlari nomli ko'rsatuvimda keltirib o'tganman, fakt va dalillar bilan. Ha, aytgandek Shuhrat Qodirov o'sha Qora to'lqinning qora qilmishlari degan nimasida ham bo'xtonlar qilgan. Biz agar hozir mana bu jinoyat ishini yopti yopti qilinadigan bo'linadigan bo'lsa, biz Qora to'lqinning qora qilmishlari degan video murojaatdagi bo'xtonlar uchun navbatdagi shikoyat arizasini topshiramiz. Buni unutmanglar. Endi bunga nima javob beryapti? Qorayevlar oilasi talabi. Shuhrat Qodirovdan To'lqin Qorayevni hech kimga oqibati yo'q bir narsa ekanligi haqidagi gaplarni isbotlovchi faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz. Keyin Shuhrat Qodirov bo'xtoni. Bugungi kunda u katta bir siyosiy kuch emas. Siyosiy kuch emas, deyapti. Qorayevlar oilasi talabi. To'lqin Qorayev qachon, qaysi internet nashrida o'zini katta bir siyosiy kuch deb, Ollaqulovdek o'zbek jamoatchiligini aldadi? Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarini isbotlovchi faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz. Deyishyapti Shuhrat Qodirovning navbatdagi bo'htoni. U qora to'lqin g'arbda xonumonidan ajralib, hamma narsasidan, butun hayotidan ajralib, deyapti. Qorayevlar oilasi talab qilyaptiki, to'lqin Qorayevni g'arbda xonumonidan ajralib, hamma narsasidan, butun hayotidan ajralib qolganini qanday dalillar bilan isbotlay oladi? Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarini isbotlovchi faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz, deyapti. Va mani fikrimcha to'lqinlar o'sha Shvetsiyaning Timrå shahrida yashayotgan uyini hujjatlari, uy uchun to'layotgan manimcha uy to'lovi, elektr, suv to'lovi, barcha to'lovlarni qog'ozlarini jo'natishsa kerak, chunki bu xonumonidan ajramaganligini isbotladi. Ya'ni u oilasi bilan yashayapti. Endi Shuhrat Qodirov bo'xtoni. Endi O'zbekistonga bir amallab kirib olish uchun harakat qilayotgan bir narsa. Endi Shuhrat Qodirov bu O'zbekistonda qahramonlar, haqiqiy qahramonlar Islom Karimov vafotidan keyin tug'ildik deb o'ylashayotgan bo'lsang, adashasanlar. Chunki bu To'lqin Qorayevga o'xshagan, Yusuf Rasulga o'xshagan, Galima Buxarboyeva, Inera Safargaliyeva, Maktuba Azamatovaga o'xshagan taniqli jurnalistlar, men kabi Vasila Inoyatova singari va boshqa ko'plab Tolib Yoqubov singari huquq himoyachilari biz Karimov paytida kurashganmiz.
Ben hazır cüre köpçeliğinden namını sana almadım. Biz küreşkenimiz. Küreşkenliğimiz için kamaklar geçirdik. Kıynaklar getirdik. Zoravallıklar kurbanı bulduk. Lekin biz senler yoksa maktan yok. Maktanmıyız ama. Çünkü bizde ameli işlerimiz var. Halk görüp bilip yürgen. Şimdi Şuhrat Kadirov bohtana, endi Özbekistan'a bir amallab kirib olish uchun harakat qilayotgan bir narsa. Endi bu yerda Qorayevlar oilasi aytibdi, Tolqin Qorayev Özbekistan'a bir amallab kirib olish uchun nima harakatlar qilmoqda? Shuhrat Qodirovdan ushbu gaplarni isbotlovchi faktlarni surishtiruv tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz deyishibdi. Endi bu yerda men nimani bir misol qilib keltirsam, ha, bu Tolqin Qorayev O'zbekistonga bir amallab boraman deyotgan bo'lsa, bu nimasi yomon? O'zbekiston fuqarosi bu bir jinoyat qilib qochmagan, majbur bo'lgan O'zbekistonni tark etishga. Va qolaversa, har bitta O'zbekistondan chiqib ketgan do'stlarimizni, barchamizni haqimiz bor O'zbekistonga qaytishga. Va O'zbekistonga kirib borish orzusi bilan yashash bu jinoyat emas. Endi davom etkizamiz. Shuhrat Qodirov bo'xtoni. U moddiy manfaatdorlikka erishish uchun yo o'zining biron bir manfaatiga erishish uchun har qanday pastkashlikdan, hattoki onasini, xotinini, opa-singlisini, qizini, hatto birovlarni to'shagiga tiqishdan ham jirkanmaydigan bir narsa ekanligini fakt va dalillar bilan ko'rsatib o'tganman. Deyapti. Demak ki, fakt va dalillarni o'sha tergov organlariga taqdim qilishi kerak, chunki tergov organlari kutishyapti bu narsalarni. Haqiqatan ham bilishimiz kerak. Shuhrat Qodirov Tolqin Qorayevni moddiy manfaatdorlikka erishish uchun yoki o'zini biron bir manfaatga erishish uchun har qanday pastkashlikdan, hatto onasini, xotinini, opa-singlisini, qizini, hatto birovlarni to'shagiga tiqishdan ham jirkanmaydigan bir narsa ekanligini isbotlaydigan dalillarni olishlari shart zudlik bilan. Tolqin Qorayevlar ham shuni talab qilishyapti. Endi Shuhrat Qodirovni navbatdagi bo'htoni. U manfaat uchun hech narsadan tap tortmaydigan bir shunaqa narsa u. Parosatsizlikni qarang, shunaqa narsa umish. O inson narsa bo'ladimi? Qorayevlar oilasi talabi, Shuhrat Qodirovdan Tolqin Qorayev manfaat uchun hech narsadan tap tortmaydigan narsa ekanligini isbotlovchi dalillarni, faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz. Shuhrat Qodirov bo'htoni. Endi ba'zi bir xalq dushmanlari kabi o'sha piarni xush ko'ruvchi, ba'zi bir shunaqa ahmoqlar kabi uyam xalqni orasida ma'lum bo'lgan voqealarni atrofida yana shov-shuv ko'tarib, bu bilan atrofiga odam yig'ib olmoqchi, ochko yig'moqchi, xalqni orasida shuhrat qozonmoqchi shu. Endi bu yerda bu Shuhrat Qodirov nimani Allohqul haqida gapiryapman deb o'ylab turib To'lqin haqida gapirib yuborgan, lekin To'lqin o'ziga yarasha taniqli jurnalist, Ozodlik radiosida, Eron radiosida ishlagan, o'sha mana bu O'zbekiston xalq harakatida salayni yonida ancha vaqt yurib bizlarga qarshi kurashgan, qachonki yolg'onchini yonida yurib umrini behuda sarflaganini bilganidan keyin bizni safimizga qo'shilgan jurnalist bo'ladi. Endi Qorayevlar oilasi, To'lqin Qorayev qaysi bir piarni xush ko'ruvchi ahmoqlar, qaysi xalq dushmanlari kabi xalqni orasida ma'lum bo'lgan voqealarni atrofida yana shov-shuv ko'tarib, bu bilan atrofiga odam yig'ib olmoqchi, ochko yig'moqchi, xalqni orasida shuhrat qozonmoqchi. Bu senlar bir gala olchoqlaridan tashkil topgan aldarko'salar va tovlamachilar partiyasi vakillarining qilmishi emasmi? Nega senlar o'zingning jinoiy sheriklarning jirkanch qilmishlarini diktator Islom Karimovga qarshi ochiq maydonda kurasha olgan taniqli jurnalist To'lqin Qorayev bo'yniga ilmoqchi bo'lasanlar?
Tolqun Qarayevni o'z atrofida odam yig'moqchiligi, ochko yig'moqchiligi hamda xalqni orasida shuhrat qozonmoqchi bo'lganligini isbotlovchi dalillarni surishtiruv va tergov organiga taqdim qilinishini sen Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz. Deyishgan. Shuhrat Qodirovni bo'htoni. Uni terroristik tashkilotlardan birining yetakchilaridan biri bo'lgani haqida ham qo'limizda ma'lumotlar bor. Lekin bu katta mavzu, juda jiddiy mavzu. Qorayevlar talabi. To'lqin Qorayevni terroristik tashkilotlardan birining yetakchilaridan biri bo'lgani haqida Shuhrat Qodirovda va uning alchoq sheriklarida ma'lumotlar bor bo'lsa, muallif aytganidek bu o'ta katta va jiddiy mavzu. Shuhrat Qodirov va uning alchoq sheriklari nima uchun shu bugungi kungacha To'lqin Qorayevning terroristik tashkilotning rahbari ekanligi haqidagi ma'lumotlarni O'zbekiston hukumatiga taqdim qilmadilar va Shvetsiya hukumatini o'sha mamlakatda yashayotgan terroristik tashkilotning asli o'zbekistonlik bo'lgan rahbari haqida xabardor qilish taklifi bilan chiqmadilar. Deyapti, bu to'g'ri, to'g'ri haqiqat, haqiqatan ham to'g'ri. Shuhrat Qodirovdan va uning alchoq sheriklaridan To'lqin Qarayevning qachondan buyon va qaysi nomdagi terroristik tashkilotning rahbari ekanligini, u boshqarayotgan terroristik tashkilot qaysi mamlakatda qachon terroristik akt sodir qilganligini, uning boshqaruvidagi terroristik tashkilot tomonidan uyushtirilgan terroristik aktda qancha odam nobud bo'lganligini, o'sha mamlakatda sodir etilgan terroristik akt sabab mamlakatga qancha miqdorda moddiy va ma'naviy zarar yetkazilganligini, bu terroristik tashkilotda qancha terrorchilar borligi haqidagi faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishlarini qat'iy talab qilamiz deyishgan. Haqiqatan ham bu juda ham to'g'ri talab. Endi keyingisi Shuhrat Qodirov bo'htoni. G'arbda u hozir erdan erga ko'chaverib, oxirida hatto o'ynashi ham qolmagan bir ayol holida u. Man shu yerda ko'zim oldiga nimagadir Malohat Eshonqulova kelib ketdi. Haqli ravishda bunday deyapman. Yoki yana bir ikkinchi bir tashbih. U uni holini, qora to'lqinni holini sizlar qahratonda qolgan chiya bo'rini holiga tasavvur qilinglar. Tasavvur qilinglar chiya bo'rini. Uni atrofida kim qoldi? O'zini ham fikrlari qoldi. O'ziga o'xshash hamoqat sohiblari qoldi xolos. Bugungi kunda men To'lqin Qorayev bilan hamkorlik qilayotgan asosiy hamkorlik qilayotgan manman. Demak, mana bu yerdagi nima deydi haligi xalq dushmanlari, balo balo battarlar degani ham aynan menga ham to'g'ri kelyapti va men ham bemalol ariza bersam bo'lar ekan. Shamolni qayoqqa qarab uchishiga qarab turib ko'ramiz. Agar hukumatdagilar ishni yopdi qilmoqchi bo'lsa, sirasi mana ariza deb topshiraman. Endi Shuhrat Qodirov bo'htoni. U endi nima deydi? To'lqin Qarayevlar aytyapti. To'lqin Qarayevni hozirda erdan erga ko'chaverib, oxirida hatto o'ynashi ham qolmagan bir ayol holiga tushganligini isbotlovchi qanday dalil va isbotlar bor? Bugungi kunda To'lqin Qarayev bilan hamkorlik qilayotgan ham maslaklarining qay biri hamoqat sohibi sizlar uchun? To'lqin Qarayevning va uning hamkorlarini hamoqat sohiblari ekanliklarini isbotlovchi dalillarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz. Endi Shuhrat Qodirovning navbatdagi bo'htoni. U endi nima deydi? Davlatga yoqish uchun akillayapti-da, shu xolos. U jonivor. Xonimondan ajralib bo'lgan bo'lsa, hech narsasi qolmagan bo'lsa, bir amallab O'zbekistonga qaytmoqchi. Shu yo'lda u hatto o'sha onasi-yu xotinini-yu qizi-yu opa singlisini ham kerak bo'lsa, u falonchi pismadonchilarning tushagiga tiqishdan ham qaytmaydi. Deyapti, endi Qorayevlar oilasi talabi. Mani tushunishimcha To'lqin Qorayev hali bironta bir elchixonaga murojaat ham qilmagan. Men O'zbekistonga qaytmoqchiman, bormoqchiman deb. Uni qo'lida Shvetsiya fuqarosi degan pasporti bor. O'sha Shvetsiya fuqarosi pasporti bilan
Karayev Shvetsiyalik inson sifatida, Shvetsiya fuqarosi sifatida bemalol hech qanday problemasiz borib kelishi mumkin O'zbekistonga. Hech qanaqa hujjat ham kerak emas. Prosta biletga pul kerak, bo'ldi, tamam, ketdi. Endi bu yerda To'lqin Qorayevlar aytishyapti. To'lqin Qorayev qachon, qaysi internet nashrida davlatga yoqish uchun biror narsa e'lon qildi? To'lqin Qorayevning xonumonidan ajralib, hech narsasi qolmaganligini isbotlaydigan dalil bormi? Deb so'rayaptilar. Keyin yana To'lqin Qorayevni O'zbekistonga qaytish uchun hatto onasiyu xotiniyu qiziyu opa singlisini ham falonchi pismadonchidan to'shagiga tiqishdan ham qaytmasligi haqida dalillar va isbotlarni bormi? O'sha gapirilgan gaplar bo'yicha dalillar va isbotlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy va yana qat'iy talab qilamiz. Shuhrat Qodirov bo'xtoni. U badbaxtni Xudo urib qo'ygan jihati shundaki, qalbi azbaroyi qorayganidan e to'xta, mana xalqqa mana bundoq dushmanlik qilib, erta bola chaqam mendan keyin xalqni orasida kim degan nom bilan yashaydi degan narsani o'ylashga hatto aqli yetmaydigan bo'lib qolgan. Ahmoq, sen o'zing tovonini yalayotganing Salay madaminga ayt bu gapni. Bu sen bu yerda nimani aytyapsan? Mendan keyin xalq nima deydi deyapsan. A san ana tovonini yalayotgan salaying tirikligida tavqilanatga qolgan. Ana Alla qulfing ham xuddi shu ahvol bo'ladi. O'shani etagidan ketaversa. Endi Qorayevlar oilasi talabi bo'lyapti. To'lqin Qorayevni to'xta, mana xalqqa mana bundoq dushmanlik qilib erta bola chaqam mendan keyin xalqni orasida kim degan nom bilan yashaydi deb savol berishi kerak bo'lgan qanday jinoyatlar sodir qilganligini nima Shuhrat Qodirov isbotlab bersin. To'lqin Qorayevning xalqqa qilgan dushmanligi Olchoqlar partiyasi vakillarining Soros jamg'armasidan olingan mablag'lar evaziga qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhning buyruqlariga so'zsiz itoat etib, bugungi og'ir sinovli palladagi xalqni hukumatga, davlatga qarshi qo'yayotganlardan ogohlantirganligimi? Ushbu gapirilgan gaplar bo'yicha dalillar va isbotlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz. Shuhrat Qodirovning navbatdagi bo'htoni. Bir aqli, oriyati, hamiyati bo'lgan, o'zini hurmat qiladigan odam bilan olishsa, bu boshqa gap. Nima qilaman men bu unaqangi najaslar bilan olishib? Kim ko'ra bila turib shu najasga puqni qo'li bilan ushlaydi. Ana shunaqa deyapti. Endi Qorayevlar aytyapti. To'lqin Qorayevni aqlsizligi, oriyatsizligi, hamiyati yo'qligi, o'zini hurmat qilmaydigan kimsa najas ekanligini isbotlaydigan dalillarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilinishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz. Endi Shuhrat Qodirov bo'xtoni. U endi ataylabdan odamlarni shu asosiy mavzudan chalg'itib, odamlarni jumladan mana shu Haqiqat va Taraqqiyot partiyasi tarafdorlarini ham, shu partiya tashabbuskorlarini ham iloji boricha janjalga tortmoqchi, vaqtni olmoqchi, ataydan asabga tegmoqchi. Deyapti. Endi bular uchun bu 6 ta mashinlik uchun bu Aldarko'salar va Tovlamachilar partiyasi O'zbekiston hayoti uchun eng asosiy mavzu ekan. Endi Qorayevlar oilasi talab qilyaptiki, To'lqin Qorayev qachon, qaysi internet nashrida ataylabdan odamlarni qanaqa mavzudan chalg'itdi? U qachon, qanday usul bilan Haqiqat va Taraqqiyot partiyasi tarafdorlarini, shu partiya tashabbuskorlarini janjalga tortmoqchi bo'ldi? Nimani vaqtini olmoqchi? Ataylab asabga tegish uchun qanday g'ayriqonuniy xatti-harakatlar sodir qildi? Ushbu vajlar bo'yicha dalillar va isbotlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz, deyilyapti. Endi Shuhrat Qodirovning navbatdagi bo'htoni. Ha, darvoqe.
To'lqin qora to'lqin haqida yana aytilishi lozim bo'lgan bitta narsa. Qora to'lqinni Valada zino ekanligini tasdiqlaydigan shar'iy dalillar bor, deyapti bu Shuhrat Qodirov. Endi Qorayevlar oilasi talabi. Shuhrat Qodirov va uning olchoq partiyadoshlari qo'lida to'lqin Qorayevni Valada zino ekanligini tasdiqlaydigan qanday shar'iy dalillar bor? Uning Valada zino ekanligini isbotlovchi shar'iy dalillar va faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini qat'iy talab qilamiz, deyilyapti. Keyin Shuhrat Qodirov bo'xtoni. Eng kichkina dalilni mayda aytamiz, mayli hozircha. Mayli aytamiz hozircha. Valada zino odam tuhmat qilishga, odamlarga turli yo'llar bilan ozor berishga, chaqimchilikka, fujur tarqatishlikka o'ch bo'larkan. Demak, hozir bu yerda nimani bu Shuhrat Qodirovni aytgani bo'yicha nafaqat Salayma Adaminov, balkim Shuhrat Qodirovni o'zi ham Valada zino ekanda. Qiziq. Odamlarga tuhmat qilishga, odamlarni turli yo'llar bilan ozor berishga, fisqu fajorlar tarqatishga o'zi bo'larkan. Taniyapman ko'pchilikni. Xo'p. Endi Qorayevlar oilasi bunga talab qo'yyapti. To'lqin Qorayev qachon kimga nisbatan tuhmat qildi? Odamlarga qanday yo'llar bilan ozor berdi? Qachon qaysi yo'sinda chaqimchilik qildi? Qachon va kimga qarshi fisq fujur tarqatdi? Ushbu ayblovlarni isbotlovchi dalillar va faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishni Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz, deyilyapti. Shuhrat Qodirov bo'xtoni katta dalillarga mayli o'tmay turamiz, deyapti. Demak, Qorayevlar oilasi talabi To'lqin Qorayevni sodir qilgan yana boshqa katta qilmishlari haqidagi faktlarni ham isbotlovchi katta dalillarni ham surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz, deyilyapti. Shuhrat Qodirov bo'xtoni. Shuning uchun haligi daqiqa to'lqin qora to'lqinga ham yo mana bu kanaldagi shu umuman ijtimoiy tarmoqlardagi mana shunaqa trollarga, xalq dushmanlariga e'tibor berish, ular bilan javoblashish aql sohiblariga yarashadigan ish emas. To'ppa to'g'ri aytasiz. Siz singari aqli so'qir, ko'zi so'qir kimsalarga javob berish o'tirish shart emas, lekin bu yerda xalqni, mamlakatni taqdiri turibdi. Shuning uchun ham sizda qangilarni har birini bosayotgan g'ayriqonuniy qilmishlaringiz bo'yicha siz so'qirmisiz, nogironmisiz, kim bo'lishidan qat'iy nazar har bittangizni qilmishingiz bo'yicha biz ariza beraveramiz. Qorayevlar oilasi talabi To'lqin Qorayevni troll, xalq dushmani ekanligini isbotlaydigan dalil va faktlarni surishtiruv va tergov organlariga taqdim qilishini Shuhrat Qodirovdan qat'iy talab qilamiz. Bizlar ushbu shikoyat ariza talab nomamiz yuzasidan surishtiruv va tergov harakatlari o'tkazilishi davomida o'zimizni shaxsiy ishtirokimizni ta'minlanishini Shuhrat Qodirov bilan yuzlashtirish protsessual harakatlari o'tkazilishini talab qilamiz. Shikoyat ariza talab nomaga imzo chekuvchilar To'lqin Qorayev, Yodgor Qorayev, Sanjar Qorayev, Gulshan Qorayev 25 avgust 2020 yil. Shikoyat ariza talab nomaga tirkalgan dalillar ro'yxati. O'zbekistonda davlatchilik quladi nomli video lavha diski 2 avgust kungi. Barchangizga rahmat azizlarim, nomli video lavha diski 3 avgust kungi. Savollaringizga javoblar nomli video lavha diski 10 avgust kungi. O'zbekistonda davlatchilik quladi nomli video lavha tekst varianti. Savollaringizga javoblar nomli video lavha tekst varianti. Xidirnazar Ollaqulovning Haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasiga qarashli mustaqil sdp@gmail.com elektron adresiga To'lqin Qorayevning to'lqin@gmail.com elektron adresidan 26 avgust kungi yuborilgan O'zbekiston vijdoni Xidirnazar Ollaqulov va xalq jurnalisti Shuhrat Qodirov o'z qilmishlari uchun javob berishlari shart nomli shikoyat ariza talabnoma xati. Mana shunday qilib azizlar, Shuhrat
Qodirov məsələsi boyunca Şuhrat Qodirovna bugünkü çıxıb alıb Yusuf Ruzumuradov etkəni üçün keçirim soradım deyənləri boyunca bəzi gəpləri yolğan, uzun tergü hərəkətləri ki deyəbdi, tergüçilərin ismi, familiyaları, zvaniyaları geçə bilemən. Keçə ular Şuhrat Qodirov bilən üçləşgəllər. Mayli endi Şavkat Mirziyoyevni Mirziyon deyib 18 Mart'ta Mirziyon deyip atayanına hesaptan çıkarvaramız. Lekin it diyenlere, onu mana hükümetine, devletine kulattı diyenlere, ki yine nima deydi, koronavirüs çalınıp ölsün bütün avladı bilen diyenlere, yine başka barca Mirziyoyev'e bağışlayan barca koyan nimaları durdu. Biz alohida bitta ariza yozib kiritvoramiz. Nima Mirziyon degan 18 marta takrorlagan Mirziyon degan so'zi uchun rasman kechirim so'radi. O'sha 18 ta so'z uchun jinoiy javobgarlikka tortilmasligiga rozimiz. Qolgan barcha jinoiy qilmishlari uchun qonunda belgilangan chora ko'rilsin deb biz zudlik bilan nimalarimizni arizani jo'natamiz va arizaga mana shu yerda hozir nechtaman video material qilgan bo'lsam barchasini disklarga ko'chirib qo'shib jo'natamiz. Jinoyat ishida ashyoviy dalil sifatida biriktirilishi uchun. Bugungacha hayr, bugunchi hayr, men juda charchadim. Sog' va omon bo'linglar.